Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan arxitektor bo'lish uchun 5 ta sabab haqida gaplashamiz. Birinchi sabab qiziqarli loyihalarda, katta-katta loyihalarda ishtirok etishingiz. Bu sizga zavq beradi. Har xil qiziqarli loyihalarda sizga tajriba ham barakas oshgan sari o'zingizga bo'lgan ishonch beradi. Ikkinchi sabab yaxshi daromadli kasblardan biri. Hozirgi kunda O'zbekistonda malakali mutaxassis arxitektor bir oylik daromadi 1000 AQSh dollaridan 3000 dollargacha. Uchinchi sababi o'z g'oyangizni amalga oshirishni boshlaysiz. Ya'ni biron bir loyihalarni eskiz holatida, qog'ozda yoki kompyuter holatida ishlaganingizdan keyin buni qurilish jarayonida bitgan holatini ko'rish ham bu zavq beradi. Masalan, menda ham shunday. O'zimning loyihalarim, tasavvurimdagi loyihalarim, g'oyalarim har safar shaharda ko'zim tushib qolsa yoki ko'rsam biron bir reklama roliklarida shunda menga zavq berishni boshlaydi. Bu ham meni nazarimda qiziqarli deb hisoblayman. To'rtinchisi, eng qimmat san'at sohasidan biri deb hisoblayman. Sababi qilgan loyihangiz qurilish jarayonida juda ham katta Sababi siz qilgan loyihalar juda ham finansiyaviy jihatidan qimmat qurilishga. Qurilish bu qimmat soha. Aylanadi. Dunyoda bunaqa qurilishlar juda ko'p. Moslar, har xil osmonopar binolar juda ham qimmatga aylangan. Shuni ham arxitektor loyihalagan. Bu ham qanaqadir qiziq sabablardan biri deb hisoblayman. Beshinchisi, shaharsozlik o'zgarishiga urbun, ya'ni shaharsozlikda hissa qo'shasiz qilgan loyihalaringiz bilan. Siz qilgan loyihalar shaharsozlikning ansambli, konsepsiyasiga mos kelishi, estetika, etikasini o'ylab loyihalasangiz ham, bu ham o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ya'ni jamiyatning dunyoqarashiga. Sizga qiziqarli bo'lgan savollar bo'lsa, izohlarda qoldiring. Rahmat. Bo'lar-ey.